Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari, guruhimiz a'zolari. Qisqa tanaffusdan so'ng yana mana darslarimizni boshlab oldik. Bugun darslarimizni 21-darsimizga kelganmiz. Shahar joylari degan mavzuda dars o'rganamiz. Bugun 21-darsimiz shahar joylari. Shahar joylari bo'lsa, kasblarni o'rgangandik, shunga mos keladigan ma'noda shahar joylarini o'rganamiz bugungi darsimizda. Xo'p, demak ko'rib chiqishimiz mumkin. Bu yerdagi so'zlar bilan birinchi tanishib chiqamiz, keyin yozma shaklida va talaffuz qilinishini o'rganamiz. Demak, mana samolyot rasmi bor. Biroz kattartirishga harakat qilaman. Mana samolyot rasmi, aeroport, ingliz tilida airport. Airport deyiladi, aeroport. Bank, mana pul hisob-kitob qilinadigan joylar, bank. Bank. Tungi klub, shunaqa kechki o'yingohlar, bar. Ingliz tilida bar. Cherkov, ibodatxona, bu church, cherkov. Do'kon, ingliz tilida shop hisoblanadi, shop, do'kon. Kinoteatr, sinema, mana kinoteatr, sinema. Avtobus kutish joyi, bekati, bus station. Turli xil jihozlar, misol uchun kiyim-kechaklar ham, ba'zi bir texnikalar ham, uy jihozlarini ham sotiladigan joy department store deyiladi. Ya'ni bu yerda ko'pchilik turdagi mahsulotlar sotiladi. Mana shu department store, katta do'kon bo'ladi bu, katta supermarket. Politsiya markazi, mana politsiyachi turibdi. Police station. Kutubxona, library. Sud zali, court. Sport zali, gym deyiladi. Mehmonxona, hotel. Mana qamoqxona, jail. Shifoxona, hospital. Mana bunaqa ikkinchi qo'l narsalar, misol uchun ishlatib bo'lganimizdan keyin olib borib sotadigan do'konlarimiz, bu flea market deyiladi ingliz tilida. Flea market. Muzeum. Demak, savdo do'koni, mall, savdo do'koni, kafe. Ya'ni kofe ichadigan, demak, kichik o'sha oshxonachalar, nima deydi, joylar, bu kafe deyiladi. Kitob do'koni, bookstore. Librarydan farqli jihati, library asosan maktabda, institutda, shunaqa joylarda library deyiladi. Ko'chadagi kitob do'koni bookstore deyiladi. Post office, pochta markazi. Shoe shop, ya'ni oyoq kiyimlar demak do'koni, shoe shop. Maktab, school. Park, ya'ni xiyobon. Xo'p, biz mana bu yerda hozir ko'rib chiqdik. Mana so'zlarimiz bu yerda ham bor. Keyinchalik video darsdan so'ng ko'rib, daftarga ko'chirib olishingiz mumkin bo'ladi. Hozir ko'rib chiqqan so'zlarimizni, aytib o'tganlarimizni yozma ko'rinishi. Biz flea marketda qolgandik, flea marketdan boshlab yozib qo'yamiz. Keyin muzeum bor mana. Muzeum o'zi o'xshab ketadi. O'zbekcha va inglizcha joy nomlari muzeum. Chunki o'zbek tiliga ingliz tilidan demak so'zlar ko'pchilik kirib kelgan. Demak, muzeum. Muzey. Keyingi joyimiz mall. Ya'ni katta savdo do'koni. Mall deyiladi. Mall. Katta savdo do'koni. Mall. Kafe. Bookstore. Ya'ni kitob do'koni. Bookstore. Kitob do'koni. Bookstore, kitob do'koni. Demak, post office.
Post office pochta markazi. Shoe shop oyoq kiyim do'koni. Shoe shop oyoq kiyim do'koni bor. Mana e'tiboringizga olishim mumkin. Shoe shop oyoq kiyim do'koni. Oyoq kiyim do'koni, shoe shop. School maktab. Demak, mana bu yerdan yozib qo'yaman. School. Maktab degan ma'noni bildiradi bizga. Keyin park bor, xiyobon. Park. Talaffuz qilinishi ham park bo'ladi. Xiyobon degan ma'noni bildiradi. Xiyobon. Mana. So'zlarimizni boshidan takrorlab chiqamiz. School maktab. Airport aeroport. Aeroport. Bank. Demak, bank. Bank. Bar. Bar, tungi klub. Church. Cherkov. Shop. Do'kon. Cinema. Kinoteatr. Bus station. Avtobus kutish joyi. Department store. Savdo do'koni. Police station. Politsiya stansiyasi. Library. Kutubxona. Court. Sud zali. Bu tomonda, xo'p, ko'rib chiqamiz so'zlardan. Park, xiyobon. Gym, sport zali. Mana shu gym deb aytilishi kerak talaffuz qilinishi. J-I-M. Gym, sport zali. Hotel, mehmonxona. Jail, qamoqxona. Hospital, shifoxona. Flea market, kitob do'koni. Museum, muzey. Mall, katta savdo do'koni. Cafe, cafe. Bookstore, kitob do'koni. Post office, pochta markazi. Shoe shop, oyoq kiyim do'koni. Juda yaxshi. Hozir bitta nimani o'chirib qo'yaylik.